qoraquloqlarni 85 plusiga pilyusiga qiziqadigan akalarimiz yoki optimiga olaydigan akalarimiz bo'lsa demak bugun shu haqida gaplashamiz qo'yqo'zlarni qoraquloqlarni ishqibozlari bo'lsa ekranga yaqinroq o'tirib olinglar chunki bugungi chiqaradigan qo'yqo'zlarimiz yirik yirik 85 plus degan qo'y qo'zzlarimizdan chiqarib boramiz aloqaga chiqasizlar ekran yuzidagi telefon raqamlar sizlar uchun 24 soat ishlaydi narxlari ham aytilgandan anchagina o'tib beriladi optimga hozir aytib o'tamiz keyin dona oladigan akalarimiz bo'lsa ular ham kelishsa bo'ladi xudo xohlasa dona dona olaman degan akalarimiz bo'sa ya'ni bitta ikkita beshtagacha işte oladigan akalarimiz bo'lsa yog akamiz o'zlari bilan kelishib olaverasizlar assalomu alaykum qadrli youtube ishqozlari va buxoro us kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislar, qadrli obunachilar hafta kuniga seshanba 2024 yilning yigirma oktyabr kuni bugungi videoroligimiz ya yani na telegramdan kelib tushgan video rolik bilan davom ettiramiz ma'qul kelsa bitta bitta like bosib qo'llab quvvatlab turasizlar degan umiddaman Qora quloq ishqibozlari bo'lsa e'tiborani zo'rlariga qiziqadigan akalarimiz bo'lsa ya'ni sakson besh plyus bo'ybasti sakson besh plyusiga qiziqadigan akalarimiz bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar bularni narxi aytilgandan o'tirib o'tib beriladi aytilish narxi bekor u yog'ini xudo xohlasa akamiz o'zlari bilan u yog'ini kelishib olsangizlar bo'ladi qo'y qo'zlarimiz soniga keladigan bo'lsak yigirmata yigirma beshtadan ziyodroq qo'yqo'zlarimiz bor ona bolaga qiziqadigan akalarimiz bo'lsa demak bir dona ona bolamiz ham bor xudo xohlasa u qo'yni oladigan akalarimiz bo'lsa u qo'y uchun ham aloqaga chiqishlaringiz Videoda video davomida demak to'liq ma'lumotini berib o'tamiz ho'p qo'raquluqlarimizni aytib o'tganimda soni yigirma yigirma beshdan ziyodroq yana dalshe qancha kerak bo'lsa shuncha topib beramiz akamiz yana boshqa qo'ralarimiz bor u qo'ralarimizdan ham nashta qo'y kerak bo'lsa optim oladigan akalarimiz bo'lsa bularni narxiga keladigan bo'lsak hozirda bular narxini aytilish narxi uch yarim million so'mdan narx aytilyapti a e'tibor qilsangizlar hammasi yetilgan qo'y qo'zlarimizdan bular hammasi yelin qilgan tayyor bo'g'oz ikkita uchta tug'adigan qo'y qo'zlarga qiziqadiganlar ekran yuzidagi telefon raqamlar ya'ni to'qsonlik yetti yuz o'n bir nol besh nol yettiga aloqaga chiqaverasizlar bularni narxi uch yarim million so'mdan narx aytilyapti kelishtirib beriladi adresimizga keladigan bo'lsak buxoro viloyatiga joylashgan ushbu qo'y qo'zlarimiz joylashgan joy boshqa davlatdan yo boshqa yevropa e, yo rossiyaga yurgan akalarimiz bo'lsa onlayn savdolashsangizda yani, ham bo'ladi bu qo'y qo'zlarimizni kimdir borib ko'rmoqchi bo'lsa demak yoshini tishiga ko'rib olaman deydigan akalarimiz yo orasidan chertib tanlab tanlab oladigan akalarimiz bo'lsa ular ham aloqaga chiqaversin dedilar akamiz borib e, lokatsiyani akamiz o'zlari üzü, tashlab beradi lokatsiya orqali bemalol borsangizda bo'ladi ona bola uchtalikka qiziqadigan akalarimiz bo'lsa bu qo'yimiz uchun aloqaga chiqishlaringiz mumkin buni to'liq ma'lumotni akamiz o'zlaridan olasizlar chunki bu haqida manga to'liq ma'lumot berilmagan narxini ham akamiz o'zlari bilan kelishib olaverasizlar qo'y qo'zlarimizni uch yarim million so'mdan narx aytilyapti optimiga dona oladiganlarga masalan ikkita uchta beshtagacha oladiganlarga narxi kelishtirilgan holda bo'ladi u yog'ini kelisasizlar akamizi o'zi bilan ya'ni bularni orasida semizroqlari bor sal ogriqroqlari bor bular orasidan tanlab olishga narxi sal pal o'zgarishi mumkin aytib o'tganimdek ekran nyizidagi telefon raqamlarga telefon qilsangizlar to'liqroq ma'lumotni akamizni o'zlaridan olaverasizlar barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman qoraquloq ishqibozlari bo'lsa aloqaga chiqinglar qo'y qo'zlarimiz 3.5 uch yarim million so'mdan narx aytilyapi kelishtirib beriladi hammasi yiri yirik yirik e, 85 qo'zlardan sakson besh plyus bo'vasta sakson besh plyus eakamiz de buyog'ini demak e, borib ko'radigan akalarimiz bo'lsa ya'ni borib tishini ko'rib olamiz deydigan akalarimiz bo'lsa ikkinchi qo'rin uchinchi qoringa bo'g'oz ya'ni yetuk bo'g'oz qo'y qo'zlarimiz bularni orasiga qaysigadir bir oy qaysigadir ikki oy qaysigadir uch oy qolgan tug'ishiga de akamiz o'sha ma'lumotni ham akamizni o'zlaridan olaverasizlar barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman mazza qilib tomosha qilinglar yoqsa akamizga telefon qilasizlar qu'y qo'zlarimiz kelishtirib beriladi telefon qilsangizlar narxlaridan ham anchagina o'tib beriladi barchalaringizga yoqimli проsmotr tilayman